Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Ular nasihati, suhbati menga dil yashnar eng yorug' olamday aziz. Hayotning o'rgatgan hikmati menga otamning do'stlari otamday aziz. Ular nasihati, suhbati menga dil yashnar eng yorug' olamday aziz. Hayotning o'rgatgan hikmati menga otamning do'stlari otamday aziz. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Ularning ortidan bosgan har izim otam bosgan har bir.